Davom etadi. 2022 yil 1-oktyabrdan O'zbekiston Respublikasi Energetika vazirligi huzuridagi tarmoqlararo energiyani tejash jamg'armasining raqamli onlayn platformasi ishga tushirildi. Ushbu platformadan foydalangan holda iste'molchilar mamlakatimizda ishlab chiqarilgan quyosh panellari va quyosh suv isitgichlarini 3 yilgacha foizsiz bo'lib-bo'lib to'lash sharti bilan xarid qilishlar mumkin. Shu bilan birga qayta tiklanuvchi energiya qurilmalari narxini to'liq to'lagan iste'molchini xarid qilgan xarajatlarining bir qismi jamg'arma hisobidan qoplanadi. Ayni paytda platforma test rejimida ishlamoqda. Ishlab chiqaruvchi kompaniyalarning takliflarini to'ldirish bo'yicha ishlar olib borilmoqda.